Xotinlarning ishiga aralashma degan gapni to'xtating. Alloh Qur'onda Rasululloh hadislarda aralash deganlar. Bo'ldi, to'xtataylik bu, endi aralashaylik. Endi yo'q deylik, endi yo'q. O'lgan o'likni ko'taradigan idishini xotinlarning oldiga olib kirib qo'yib bermanglar. Aylanib yig'lashmasin bu narsa. Harom buni aylanib yig'lashi. Mumkin emas bu. Darroda surpani men o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Surpani olib chiqib, 3 marta bitta xotin janoza o'qiyotganda to'g'ri turdi mayit. Nima? Ko'taradigan zamba. Shunday surib, xamir qiladigan surib durmidi? Surpa, surpa. Surpani shunday 3 marta aylantirib olib kirib ketdi. Men ko'zim bilan ko'rdim shuni. Janoza o'qiganimizdan keyin ko'tarib olib ketayotganda bitta xotin chiqib baqirib, turu ruchkasiga bittadan durra baylab berdi. Nima bu? Hamma 400 erkak og'zini ochib qarab turdi. 400 erkak bitta xotin to'xtatib qo'ydi. Stop dedi to'xtadim. Bu darajada bo'lmaydi. U durra nima haqi beradi?